azaldan ayolning sarishtasi ro'zg'orning farishtasi deb bejizga aytmagan dono xalqimiz. Lekin bu maqolni anglab yetmagan kelinlar ham oramizda topiladi. Poytaxtimizning Sirg'ali tumani kelinlarga qarshi kurashish bo'limiga ariza kelib tushdi. Katta ehtimol bilan u o'zi yashab turgan uyiga kelin zoti qilib bo'lmaydigan xatolarni qilganlikda gumonlanmoqda. Ushbu holat yuzasidan KQK, ya'ni kelinlarga qarshi kurashish bo'limi tezkor guruh tuzib, aytilgan manzilga yetib borishdi. Qaynona esa tezkor guruhga ko'makchi bo'ldi. Eshikni sezdirmay ochish kerak edi. Eshik ichkaridan qulflangan. Guruh a'zolari eshikni sezdirmay ochishga muvaffaq bo'lishdi. Ichkariga kirganda jinoyat alomatlari yaqqol ko'zga tashlanib turadi. Bu ishlarni odam bolasi qilishiga sira ishonmaysan. Joyingdan qimirlama! Joyingdan qimirlama! O'rningdan tur. Joyimdan qimirlamaymi? Yo, o'rnimdan turaymi? O'rningdan tur. Oyijon, siz nima qilasizlar bo'pti shuncha odam? Ha, men kutmovmi deysiz? Ahmoqning kulgisi ko'p, dangasaning uyqusi deganlaridek, kelin kun yarim bo'lishiga qaramay uxlab yotardi. Darhol jinoyatchini qo'lga olish ishlari boshlab yuborildi. Tezkor guruh sinchkovlik bilan voqea joylarini ko'zdan kechirdi va ne ko'z bilan ko'rsinki, gumonlanuvchi kelin qaynonasi taxmin qilgandek jinoyat ustida qo'lga olindi. Bu bola men yig'ishtirib qo'yaveraman, bola otaveradi, o'yinchoqlarni u yoqqa otadi, bu yoqqa otadi, ulgurmayman-da hammasini yig'ishtirishga. Oyijon, Oyijon, bu soya-ku, bolani to'g'riyan bo'lsa kerak. Nimaga vahima qilasiz? Bekorchining bahonasi tinmas deganlaridek, kelinni ham o'zini oqlashi hech ham tugamaydigan ko'rinadi. Hamma narsaga bahona topdingiz. Bunga nima deysiz? Ahvolni qarang. Bir haftadan beri suv yo'q edi, issiq suv, oyijon. Sovuq suvga yuvmayman-ku idishlarni. Gaz ham yo'qmidi? Bor gaz. Bo'lib o'tgan ishlar yuzasidan yaqinlardan kelin haqida ma'lumot olib ko'rdik. Ko'rib turganingizdek, ijobiy emas. Mana keyin 5 yildan beri kelin bo'lib tushdilarki, alohida chiqaman deb janjal qilaveradilar. Oyim aytdilar, "Sen alohida chiqib ketsa, hamma yog'ing shaltog'ing osilib ketadi. Hech qanday yig'ishtira olmaysan" deb aytdilar. Mana ko'rib turganingizdek hamma yoq yoyilib, hamma yoq shu bardak. Mana ko'ringlar o'zingizlar. Qilmishiga yarasha jazo olish kerak. Iloji bo'lsa qamat olish kerak yoki otib tashlash kerak. Ha, so'nggi pushaymon o'zingga dushman deganlaridek, kelinning so'nggi so'zlariga quloq solamiz. Zora bo'lgan ishlardan to'g'ri xulosa chiqargan bo'lsa. Bu holat yuzasidan nima deya olasiz, singlim? Boshqa bu narsalar qaytarmaslikka harakat qilaman, uzr so'rayman. Uzr so'rash orqali hammasi kechiriladi deb o'ylaysizmi? Nima tepadagilar ham shuncha ish qilib uzr so'rab qutulib ketyapti-yu, menga nima bo'ldi? Mana azizlar, o'zingiz ko'rib guvohi bo'lganingizdek, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha